Assalomu alaykum. Davron, bugun navbatdagi kitobimiz haqida ma'lumot berib o'tsang. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan jahon adabiyot namoyandalaridan biri bo'lmish Oskar Uayldning Dorian Grayning portreti asari haqida gaplashamiz. Ayni bu yil 2025-yil bizlarni yosh kitobxon ro'yxatimizga tushguncha bu asarga e'tibor bermagan ekanman, to'g'risi. O'qimagan ekanman. Yaqinda o'qib chiqdim. Endi asarni qisqacha aytadigan bo'lsak, bu Oskar Uayldning ilk romani hisoblanadi. Endi bu asarda syujet haqida gapirsam, Dorian Gray ismli bir yosh yigit bo'ladi. Haqiqatan o'ziga yarashgan, kelishgan, chiroyli, qaddi-qomatli yigit bo'ladi. Har qanday qiz ham ko'rganda yoqtirib qoladigan va u rassom Hollwardga o'z rasmini, ya'ni portretini chizdiradi. Portretini chizdiradi-da, o'sha portretga qarab o'ylanib qoladi. Ya'ni men deydi, baribir vaqt o'tyapti, qarib boraman, bu chiroyim yo'q bo'lib ketadi, ammo rasm abadiy qoladi. Qariydi, shu rasm qarasa-yu, men abadiy qolsam degan xayollar bo'ladi. Va ayni o'sha narsa bo'lib chiqadi. Ya'ni oradan vaqt o'tgan sari rasm qariy boshlaydi, ammo Dorian qarimaydi. Nimagadir qarimaydi, nimadir sehr, mo'jiza bo'ladi. Ammo bu yerda ayni nima desa bo'ladi? Lord, ya'ni Dorian Grayning otasi Lord Henry bunga bir kitob beradi Dorianga. U kitobda demak haqiqat buzib ko'rsatilgan, hayotni manman nima desa bo'ladi? Odamlarda umuman mensimaydigan, faqat o'z foydasini ko'zlab yuradigan davr, o'shanda odamlar haqida yozilgan asar bo'ladi va haqiqatni ko'rsatib berishda yolg'on yashiq ko'p ishlatilgan bo'ladi va Dorian ayni o'shan ta'sirga tushib qoladi va o'sha kundan boshlab odamlar uchun uncha odamlarga past nazar bilan qaraydigan, odamlarni yoqtirmaydigan bo'lib qoladi. Buni yaxshi ko'rib qoladi, bir aktrisa qizimiz buni yaxshi ko'rib qoladi. Shundan keyin doim endi ishq, muhabbat rolini o'ynab yurgan qiz Dorianni yaxshi ko'rib qolgandan keyin yolg'on ishq rolini o'ynashni istamay qoladi kinolarda. Va shundan aktrisalikdan ketadi va ayni buni eshitgan, demak, Dorian uni demak sen iste'dodsizsan, hech qanaqa iste'doding yo'q seni aktrisalikda deb uni tashab ketadi. Xiyonat qiladi. Shundan so'ng qiz o'z joniga qasd qiladi. Bundan keyin uni akasi alam olish uchun, ya'ni o'sha davrda demak qasos timsoli sifatida buni akasi, ya'ni qizni akasi buni o'ldirish uchun harakat qiladi, ammo bir kun bir nogoh kelib qolgan o'qdan yaralanib halok bo'ladi. Shundan keyin demak Dorianning ham qalbida ayni sal vijdon uyg'onib boshlashi, ammo qiz aktrisani o'z joniga qasd qilganda Dorianni yuzida, ya'ni uni rasmida birinchi salbiy ta'sir ko'rinadi. Ajinlar tushib, birinchi salbiy ta'sir ko'rinadi. Oxirida Dorian Gray suratni yo'q qilishga harakat qiladi. Yo'q qiladi, ammo u bilan surat bilan qo'shilib o'zi ham yo'q bo'ladi. Shundan keyin demak rassom Hollward qaytib bunday portret chizmay qo'yadi. Bu asardan endi biz biladigan, anglab yetadigan narsa nima? Hozirgi u bizni psixologik, asli bu asar yozilgan vaqtda atrofdagi jamiyatni psixolog odamlari, bundan tashqari san'at ahli bu narsani yomonlab chiqqanda, sen degan san'atni yomonlab chiqding, demak rasm chizganlar gunohkor hisoblanar ekan. Odamlar sen o'shanda ko'rding, rasm chizdirganlar o'zini o'zi demak gunohkor his qilib, o'zidan o'zi demak joniga qasd qilishlar bo'lar ekan, boshqa bo'lar ekan deb chiqqan vaqtda aytganki, men hech qanaqa san'atni yomonlab chiqmadim. Hech narsani yaxshilab ham chiqmadim. Men shunchaki kitob yozdim. Kitobda esa ikki xil narsa bo'ladi degan, kitob degan. Yo yaxshi chiqqan kitob, yo yomon chiqqan kitob bo'ladi. Shunday aytinglar degan. Yo yaxshi chiqibdi kitob denglar, yo yomon chiqibdi denglar. Lekin meni hech qanaqa san'atga, boshqaga aloqador qilmanglar degan. Ayni psixologik tomondan oladigan bo'lsak, bu asarni
ayni o'ziga o'zi bino qo'ygan, boshqalarni past nazarda ko'rsatadigan, past nazarda qarab boshqalarni mensimaydigan odamlarni yaqqol ko'rsatib bergan asar hisoblanadi va unday odamlar vaqti kelganda hech kimsiz yolg'iz qoladi va hech kimga keraksizligini anglab yetadi va oxirgi pushaymon o'ziga dushman bo'ladi deb ko'rsatib berilgan. Ya'ni Dorian ham ayni o'zini shu darajada katta olardiki, boshqalarni mensimasdi. Shuning uchun ham uni rassom Holvarddan boshqa do'sti yo'q edi. Faqat shu bilan dardlashardi. Rassom Holvard bilan dardlashardi faqat. Holvard undagi salbiy ta'sirlarni ko'rib, o'zi rasmni yo'q qilmoqchi bo'ladi birinchi. Ammo Dorian tegintirmaydi. Lekin oxirida o'z ishlariga o'zi pushaymon bo'lib, o'z portretini o'zi yirtib tashlab yo'q qiladi, yoqib va o'zi ham yo'q bo'ladi qo'shilib. Ayni bunda hozirgi jamiyatimizda nimalar ko'payib ketdi-ku, o'ziga nima sochni uzun qilib yigitlar ham trendda chiqib ketadigan, qizlarimiz nima mensimay nima desa, nima bir ikkita kulgu joylar kelib qoldi. Ana bu Mahrizga nima so'raysiz? Kiyov tomondan desa, gelik so'rayman degan qizlar ko'payib ketdi. Nima bir oyda qancha xarajat qilasiz desa, 2000-3000 dollar xarajat qilaman deydigan qizlar ko'payib ketdi. Va qaraganda ular o'ziga o'xshagan betaylarga to'g'ri keladigan yoshlar hozir chiqib qolyapti-da ko'proq. Unaqalarni masalan oddiy aqlli odam hayotda bir oyda 2000-3000 dollar xarajat qiladigan qizga uylanmaydi. Unaqa qizlar qo'pol qilib aytganda ko'chada yurish uchun. Ayni Dorian ham xuddi shunaqa yosh edi-da. Hech kimni mensimaydigan, hech kimga ortiqcha nima e'tibor qaratmaydigan, har doim o'zini zo'rman, men chiroyliman, men yagonaman. Bo'ldi, tamom, boshqa odamlar menchalik bo'la olmaydi degan narsani shunaqa xayolda yuradigan yosh edi-da, vaqtida u ham. Mana oxir nima bo'ldi? Atrofda hech bir do'st qolmadi. Hech bir ishonuvchi odam qolmadi. O'ziga o'zi yolg'izlanib qoldi, pushaymon bo'ldi va o'z umriga o'zi zomin bo'ldi. Hozirgi yoshlarimizga ham shuni aytaman, o'ziga ko'p bino qo'yish kerak emas. Atrof, jamiyatga qarash, ayni ota-onaga, oilaga, yonidagi yaqin do'stlarni ham fikriga ozgina e'tibor berish, shunga qarab o'ylash. Ya'ni men kimman o'zi? Kim edim? Kim bo'ldim? Kim bo'lmoqchiman? Oilamga qanaqa foydam tegdi? Jamiyatga qanaqa foydam tegdi? Shu narsalar bilan yashash kerak deb o'ylayman hozirgi yoshlar ham. Shundagina jamiyatimiz uchun kerakli bo'lgan insonlar, ya'ni jamiyatimizning kelajagi uchun poydevor bo'lgan, kerakli bo'lgan insonlar yetishib chiqadi. Qayerdagini o'ziga o'zi bino qo'yib, o'ziniki oxirida o'zi yo'q qiladigan yoshlar emas. Bu asar shu narsani ko'rsatib bergan asar hisoblanadi va shuning uchun ham butun dunyoga mashhur asar hisoblanadi bu. Chunki har bir davlatda bor unaqa o'ziga bino qo'yib olgan yoshlar. Va o'shalarning hammasi bir o'qib ko'rishni istardim. Demak, asar o'zini o'zi isloh qilish haqida, albatta taftish qilish va o'zini xarakterlaridan, nimalaridan kelib chiqib oxirida o'ziga anaqa baho beryapti-da. Shunday, o'ziga baho beryapti. Shunday. Afsus nadomat qilyapti. Yaxshi bo'lsa olish mumkin. Albatta. O'qishni tavsiya qilaman. Hammaga o'qishni tavsiya qilaman, chunki hamma uchun kerak bu. Ya'ni O'tkir Hoshimovning 2x2 5 asarini hozir aytib o'tdik. Xo'p. Unda ham ozgina demak o'zini isloh qilish bor. Asli har qanday kitobda bor. Ayniqsa daftar hoshiyasidagi bitiklar asarida xuddi shunday Oscar Wilde'ning Dorian Gray'ning portreti asariga o'xshab, demak sal o'qigan odam o'zini o'zi isloh qilib boshlaydi, o'ylab boshlaydi. To'xta, men mana shu joyda shunaqa xato qilgandirman, mana yerda shunaqa ish qilibman, bu yerda kimnidir ko'ngliga tegib qo'yibman degan narsalarni o'ylab ko'radi keyin va umrni qisqaligini ham ko'rsatib beradi bu asar. Demak, hammaga tavsiya qilamiz. Albatta.